Dasturimiz davom etadi. Qashqadaryo viloyatidagi Muborak issiqlik elektr markazida ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun press-tur tashkil etildi. Unda korxonada olib borilayotgan ishlar xususida batafsil ma'lumot berildi. Muxbirimiz Zulfuzar Kamolova tafsilotlar bilan. Press-tur avvalida ommaviy axborot vositalari vakillari issiq ob-havo sharoitida ham aholini barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlash uchun amalga oshirilayotgan ishlar, 2024-2025 yillar kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha ishlab chiqilgan chora-tadbirlar bilan yaqindan tanishdi. Hozir mana T2 gro transformatorimizda joriy ta'mir ishlari bajarilyapti. Tok o'tkazuvchi qismlarida qotirish ishlari olib boriladi. Ammo qismlari tekshiruv ishlari olib boriladi. Uskunada transformatorimizda moyli bukli chatilda ta'mir ishlari bajariladi. Hozir transformator T2 gruvda joriy ta'mir ishlari olib borilyapti. 4 yildan buyon shu sohada ishlaymiz. Mana issiqda issiqdimasdan, sovuqda sovuqdimasdan shu sohani tanlaganmiz. Shunga fidokorona mehnat qilyapmiz. Tejamkor uskunalarni joriy qilish bo'yicha ishlar jadallik bilan olib borilmoqda. Yaqin kelajakda o'sha rejalashtirilgan ishlarimizni amalga oshirganimizdan keyin hozir bizda o'rnatilgan quvvatimiz 60 megavatt bo'ladigan bo'lsa, bu loyihalarda amalga oshirilgandan keyin bizda ishlab chiqarish quvvatlarimiz 300 megavattga oshadi. Bu o'z navbatida bir yilda 1 milliard 900 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarishni ta'minlash bilan bir qatorda 135 million kubometr gazni iqtisod qilishga erishiladi. Keyingi manzil korxonada bunyod etilgan quyosh fotoelektr stansiyasi bo'ldi. Ayni paytda korxonada quvvati 1.2 megavatga teng bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasi samarali ishlab kelmoqda. Kelajakda rejalashtirilgan stansiyamiz hududidan tashqari quyosh fotoelektr stansiyasi rejalashtirilgan. Hozirda o'sha rejalar amalga oshish jarayonida nasib bo'lsa, endi o'sha shu stansiyani ishga tushirishimiz bilan Muborak tuman aholisiga iste'mol qiladigan elektr energiyasini uzluksiz ta'minlash quvvatiga ega bo'ladi. Mediatur so'ngida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun matbuot anjumani ham tashkil etilib, unda jurnalistlar korxona faoliyatiga bog'liq o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar oldilar. Zulfizar Kamolova, Ma'ruf Mustafoyev, Qashqadaryo yoshlar.